O'zim taqib qo'yaman. Aytaylik. Yo'q, bo'ladi. Mana. O'tmishdagi atrofida bo'lgan insonlar, dugonalari sabab uni ham shunaqa xarakteri bor deb turib, yomon gumonda bo'lib qolib gapirgan paytlarimdan afsuslanaman. 2025-yil 16 yanvarda bekor kelgan ekanman degan gapimni. Madina, manimcha, mani problemalarim yo'qligiga xursand qilsa kerak. Просмотр. Nimadir problema bo'lib qolsa, mandan ko'proq Madi siqilib qoladi. Real bilan Barsa o'ynaganda Real yutsa, xursand bo'ladi. Manimcha, problemalarim bo'lmay tursa, Madi xursand bo'lib tursa kerak. Man vaqtli tursam, xursand bo'ladi. Man kech kelganman, gap qaytarganman-da. Rashk aralash jahli chiqsa kerak, lekin unaqa qattiq jahli chiqmaydi mandan. Uxlab qolman-da, mandamay uxlab qolsam deganman. Unaqa ko'p gapirmagan, keyin chiqib ketgan. Jahli chiqsa, mani jahlim chiqadi, o'shaning uchun jahli chiqayotganda o'ynayveradi, lekin ich ichidan jahli chiqmagan hali, manimcha. Agar bu savol Madi bilan o'rtamizdagi vaziyat bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, man hali xato qilmadim, faqat to'g'ri qildim, faqat yutdim. To'g'ri qilganim mana shu komandani tanlab, shu komandada qolganim. Xato hali ham qilib kelaman. Ko'p odamlarga ishonib qolaman. Любой момент nechta odam kelib, qanaqa vaziyatlar bo'lishidan qat'iy nazar atrofimda. Milliy paytida edi. "Sizdan yaxshisi yo'q" degan gapi esimdan chiqmaydi hech qachon. Aytgan aka. Manga motivatsiya bo'ladi, "Sizdan yaxshisi yo'q" deydi, bo'ldi. Agar kapalaklar kulishingizni ko'rganida, o'lmagan bo'lardi degan. Gijim eng zo'ri. Xayr. Bo'ldi.